Shavkat aka. Shavkat aka, ayizga, bolalaringizga qo'lingizni ko'taring. Assalomu alaykum, Shavkat aka, tanjonlaringiz sog'mi? Holingiz yaxshimi aka? Qachon eshityapsizlarmi aka? Mana biz Hindiston davlatida aka. Jiga ko'chirish operatsiyasi bo'lib o'tdi aka. Shu 3-4 kun ichida 7,5 ming dollar to'lamasak aka, kuniga 350 dollardan to'laymiz aka. Mana aka, operatsiyalar chiroyli bo'lib o'tdi, Allohga shukr. Ilanib ketgan edi. Mana Hindiston davlatida yana operatsiya bo'lib o'tdi, mana Allohga shukr, yaxshimiz. 3 nafar farzandim uchun rahmat. Doktorlarga ham yaxshi bo'lib qoldik, Allohga beada shukrlar bo'lsin. Mana ayolim turmush o'rtog'i mana donor bo'ldi. Assalomu alaykum, Shuhrat aka, yordam beringlar. İltimas aka, 3 nafar farzandimni oldik, onalarimiz oldiga yetib olish uchun yordaminglar, ayamanglar aka, iltimos, Alloh rozi bo'lsin sizlardan aka. Rahmat oldidan. Hurmatli do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Esanov. Hurmatli do'stlar, bu murojaatim Sog'liqni saqlash vazirligiga. Hurmatli Sog'liqni saqlash vaziri. Mana odamlarni ko'ryapsizlar. Mana serious pechim bilan operatsiya bo'pti. Lekin 7,5 ming dollar hozirgi paytda lecheniyasiga, er-xotinning lecheniyasiga yetmayapti. Erini aytishi bo'yicha xotinim menga donorlik qildi deyapti. Alloh rozi bo'lsin. Xotini donorlik qilgan, endi 25 ming dollar pul ketgan deyapti, 7,5 ming dollar yana yetmayapti deyapti lecheniyamizga deyapti. İkita operatsiya bo'lgan bitta oilada. İkita operatsiyani juda qattiq opasli operatsiyani boshidan o'tkizgan. Aytmoqchimanki, Sog'liqni saqlash vazirligiga sizlarda mana shunaqa insonlar uchun, mana shunaqa uzoqqa ketgan, davolangani ketgan insonlar uchun qanaqadir fondlar ajratilganmi? Agar ajratilgan bo'lsa, fond bo'lsa agarda, ana yordam beringlar shu insonlarga. Haqiqatan muhtoj insonlar. O'zlardan non so'ramayapti, boshqa so'ramayapti. Prosta sog'lig'i uchun pul so'rashyapti. Sog'liqni saqlash vazirligi. Yoki Sog'liqni saqlash vazirligiga qadalmasdan Obuzdrav. O'sha insonlar adashmasam Andijondan ekan. Andijon Obuzdrav xodimlari. Andijon Obuzdrav boshlig'i. Sizlarda ham qanaqadir fond ajratilganmi mana shunaqa kasallar uchun? Yo'q, vazirlikda ajratilganmi, Sog'liqni saqlash vazirligida. Hurmatli do'stlar, sizlardan ham iltimos qilamiz. Kelinglar, shu insonlarga vazirlikda, Sog'liqni saqlash vazirligini yo qanaqadir obuzdrafda qo'liga qaramasdan o'zimiz kuchimiz bilan ham yordam bersak bo'ladi-yu. 1000 so'mmi, 10,000 so'mmi, 100 rublmi, 1000 rublmi, qo'limizdan kelgancha, oilamizdan orttirganimiz uchun, qo'limizdan kelgancha yordam qilaylik shu insonlarga. Men yaxshiman deb bir marta aytib qo'ying. Ayajon, men yaxshiman deyapti. Shavkat aka, o'zingiz yaxshimisiz? Og'riqlar bo'lmayaptimi? O'tib ketdi, xudo xolasi, Shavkat aka. Hammasi ortda qoldi. Zamira ham zo'r, Shavkat aka. Ozgina chanqadim dedi, suv berdim. Sizni so'radi. Xo'p, hozir aytaman. Assalomu alaykum, yaxshi insonlar. Men shu bemor Babajon Shavkat dedi. Turmush o'rtog'i bo'laman. Bu joyidan 2 yildan beri jigar sklerozi kasalini olib keladi. Qizimgacha orqa peshovidan qon ketdi. Yani uchun qizimgacha tikdi O'zbekistonda. Biz tezda jigar ko'chirish uchun Hindiston davlatiga keldik. Bizga operatsiya uchun 25 ming dollar degandi. Biz oz pul 15 ming dollar bilan shu yerda og'riq degan tarjimon bilan maslahatlashib, u doktorlardan ruxsat olib operatsiya qildirdi. Allah rozi bo'lsin. Biz hozir palatadamiz.
şu benzeden çıkartışınız için yardım kırıyla. Benim için işte gödeyim için. Allah sana razı olsun. Canım ötekilerin pekkeni de. Ben Ahmet'ten de aradığı yeri operatör bulu gittim. Ben Ahmet'e hoş geldin, yaşamız. Üç nefes farzantım için. Videoyum işte analarımız için itibar işe. Yardım ile ayamaylar. Bu günümde düşmanım yok ama görmeyeyim ben. Sizden kaçmasa Allah'tan kaçsın. Hamdülillah'a rahmet.